assalomu alaykum kod yozuvchi maxsus opi darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni OP darslarida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun sizlar bilan xudo xohlasa my erre klassni yozishni davom ettiramiz demak o'tgan darslarda sizlar bilan o'sha ad metodi va e, tutri metodlarini yozib chiqdik ad metodi demak e, elementni shu e, ro'yxatga qo'shish uchun ishlatiladi elementni shu erreni oxiriga qo'shish uchun ishlatilar ekan otri metodi biz elementni mana shu klassni shu konsolga chiqargan paytimiz o'sha plasdagi e, deymizmi o'sha erreydagi qiymatlarni hammasini chiroylikina qilib bitta shablon e, formatga olib kelib uni konsolga chiqarishni yozib chiqqan e, edik va hokazo bugun sizlar bilan xudo xohlasa eng muhim bo'lgan shu metodlardan bittasini ishlashni boshlaymiz hop mana bu ikkita mana bu a qo'shish metodi juda ham tez o'tib ketdim chunki bu narsani sizlarga shu op darslarida maydalab tushuntirib berganman ustringedan tez o'tib keta qoldim chunki oson narsa o'landigan narsasi yo'q edi endi mana shu ad metodiga ko'proq vaqt sarflaymiz hop bu ad metodi nima ish qiladi bu my erray tochka ad deb biz mana shu metddan foydalanishimiz kerak va bu yerda ma'lum bir indeksga ma'lum bir qiymatni qo'shish uchun ishlatadi masalan deylik man aytyapman birinchi indeksga deylik o'n beshni joylashtir deyapman tushundingiz ya'ni bizga ya hozir mana R mana bunaqa edi masalan deylik mana mana shuni olib tursam mana shunaqa edi endi birinchi indeksga 15 ni joylashtir deganimdan keyin u borib 0 inchiga tegmaydi mana bu 3 uch bizda hozir birinchi indeksda turibdi o'shanga 15 ni qo'shadi va qolganlarni yana bitta bitta oldinga surib chiqish kerak bo'ladi tushundiniza Uh, ya'ni mana shu metod chaqirgandan keyin rre bizda mana bunaqa ko'rinishda kelib qolishi kerak va hokazo shu narsani sizlar bilan xudo xohlasa ishlashni boshlaymiz demak uh, mana shu narsani ha mana bunaqa qilib va uh, mana shuni olib olsak buni yaxshilab o'ylanib fikrlab ishlashimiz kerak bo'ladi demak mana shu indeksga mana shu qiymatni qo'sh deyishimiz kerak ekan yani, agar uh, indeks teng bo'lsa masalan deylik o'sha birga value teng bo'lsa 15 ga mana shunaqa qilib o'sha birinchi indeksga o'sha qiymatni qo'shib qo'yish kerak yaxshi biz shuni qanday bajaramiz shuni logikasini o'ylashimiz kerak bo'ladi sizlar bilan yaxshilab bir logikasini o'ylab olsak tushunib olsak juda yam oson bo'ladi demak elementda mana shunaqa turibdi bizda demak mana ma shu joyga birinchi indeksga biz shu o'n besh qiymatini qo'shmoqchimiz mana mana shu joyga o'n beshni qo'shmoqchimiz hop o'zigiz qanday qo'shgan bo'lardngiz bir <laughs> idoni pauzaga qo'yib turib o'zigiz oddiygina fikrlang qanday qilgan bo'lardim tasavvur <laughs> qiling siz shu yashik mana bu katta yashik turibdi yashikda mana bu buarni birinchi nimasida ketak katagida nima turibdi ikkinchisida bu turibdi uchinchisida bu hokazo turibdi siz shu birinchi katagiga nimadirni joylashtirmoqchisiz birinchi sha joyigada nima qilasiz albatta malalani orqaga bitdan surib kelsak yaxshiroq bo'ladi ya'ni tasavvur qiling mana demak mana bunga joylashtirishimiz kerak yaxshi biz nima qilamiz e, oxiridan shu indeksgacha e, bitta oldinga surib kelamiz ya'ni shift to right qilib kelamiz ya'ni olamizda uchni mana buga joylashtiramiz uch demak bu yerda de uch bo'ladi keyin beshni olamizda bunga joylashtiramiz bu yerda besh bo'ladi e, o'nni olib mana buga joylashtiramiz bu yerda o'n bo'lib qoladi и sakkizni olib bu yerga joylashtiramiz bitta sakkiz bo'ladi va buni o'rniga mana shuni o'rniga endi shu o'n beshni yozib qo'ysak bo'ladi ya'ni bitta oldinga surib surib kelib o'sha o'n beshni tirsillatib yozib qo'yamiz tushundingiz a logika o'shanaqa shu logikani sizlar bilan hozir kodda yozib chiqamiz birinchi navbatda o'sha logikani tushunib olish kerak o'sha ishlash prinsipini bilib olishimiz kerak va sekin bismilloh deb o'shanga kod yozib ketsak bo'laveradi zo'r demak sizlar bilan logikani tushundik agar deylik biz ana shu indeksga bizda hozir mana shu indeks bo'lib turibdi mana indeks deymiz o'sha indeksga qaysi qiymatni joylashtirmoqchi bo'lsak o'sha indeksgacha shu i oxiridan o'sha indeksgacha barcha qiymatlarni bitta oldinga surib kelamiz ya'ni mana indeks mana shunga teng bo'lsa mana bu buelementlarni hammasini bitta bitta bunday qilib oldinga surib kelishimiz kerak bo'lar ekan tushundia hop bizda yana nima bor bizda yana current index degan tushuncha bor current index har doim mana shu eng oxirgisidan bitta keyingisi bo'lib turadi mana shu current index bo'lib turadi ya'ni boshida o'zi current index esingizda bo'lsa mana shuni sizga tushuntirib beray mana boshida erraymiz nolga teng edi umuman hali element yo'q edi current index boshida nol bo'lib turadi esingizdami current index maşı, boshida nol bo'lib turadi ho'p biz bitta element qo'shdik masalan ikkini mana bunga qo'shdik qarent indeksni nima qilib qo'yamiz bir qilib qo'yamiz n demak mana bo'lib turadi hop keyin indeksga yana bit yana bitta narsa qo'shsak ya'ni mana bu o'zimizni logikamiz bor ediku manbu xullas o'sha ma'lum bir indeksiga ya'ni karent boshda nol edi nolga qiymatni qo'shib qarent indeksni bir qilib qo'yganmiz ya'ni masalan qarasak mana oldin nol edi oldin karrent indeks mana buni ko'rsatkich bo'lib turuvdi biz unga o'sha o'sha joyiga nimadir joylashtirdik va karent indeksni bitta oldinga plyus plus qilib qo'ydik va hokazo erga yana bitta qiymatni qo'shsak sakkizni qo'shsak o'sha karrent indeksinchi e, indeksga karrint indeks yani mana bu birga hozir biz o'shani tirsillatib yozib qo'yamiz va karrent e, indeksni nima qilamiz sekingina mana bunga surib olamiz tushundingiza e, o'shanga bitta oldinga e, surib qo'yamiz demak karat indeks har doim nima bo'ladi bitta oldingisi bo'lib turaveradi <coughs> e, hop uzr tutib qoldi manga ho'p keyin o'nni qo'shmoqchi bo'lsak o'nni ham ya mana shunga yozib karat indeksni yana nima qilamiz birga oshiramiz va karat indeks bizda mana bu bo'ladi e, mana buni olib tashlaymiz ya'ni e, karat indeksni qiymati bizda ikki bo'lib turgan bo'ladi mana ikki bo'ladi ya'ni ikkinchi indeks nolinchi birinchi ikkinchi uchinchi indeks bo'lib turadi buham ketdi ma uchinchi indeksbo'bturdi ho'p yana beshni qo'shishgani beshni qo'shsak karant indeks endi mana bu bo'ladi buni o'chirib qo'ya qolay va uje bu bizda to'rt bo'lib turadi e, keyin uchni qo'shganimizdan keyin e, ya'ni shu karrant indeksni ichiga uchni joylashtiramiz va karat indeksni nima qilamiz birga oshiramiz indeks bizda besh bo'ladi ya'ni besh mana bu bo'lib turadi va hokazo ya'ni o'sha eng oxirgi elementdan bitta keyingisi bo'lib turadi ya'ni oxirgi qo'shilgandan keyingisi bitta mana shu karrent indeksga teng bo'ladi shuning uchun ham mana bu joyda sizlarga hozir aytgandim karrent indeks bizda mana shu deb mana shu bizda karrent indeks bo'ladi dedim tushundingiz a mana bu narsani yaxshilab tushunib olishimiz kerak biz o'sha ishlayotgan joyimizda o'sha hali bu narsani ko'p ishlatamizda 'shuning uchun tushunib oldik bu oson edi buni alohida qilib o'sha daftarga ruchkaga qalam bilan shu qog'oz olib buni yozib tushunib olib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi buni hozir man sekingina o'zim o'chirib tashlayman mana bizga bu hozirda nihoyatda kerak emas tushunish uchun ishlatdik xolos tushunganzgina va hokazo demak logikasini kelishdik sizlar bilan logikasi qanaqa bo'lar ekan shift to right qilamiz ya'ni mana shu indeksgacha ya'ni mana shu biz mana shunga qo'shmoqchimizmimaa mana shunga qo'shmoqchi bo'lsak shungacha ya'ni mana shu indeksgacha hammasini bitta oldinga surib kelamiz bitta oldinga surib surib kelamiz va e, bizda r mana bunaqa ko'inib keyin mana bunaqa ko'rinisha kel, kelib qoladi mana bunaqa qoladi hop ikki sakkiz sakkiz emas bu yerda o'n besh bo'ladi ya'ni mana bunaqa bo'ladiman yozsam ho'p mana bunaqa mana bunaqa demak nolinchi birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi mana beshinchi oltinchi va hokazo bo'ldi demak biz uchni bitta oldinga surdik mana bunaqa qilib bitta oldinga surdik bu degani mana beshinchi indeksda uch bo'ldi ho'p keyin mana beshni bitta oldinga surdik bu yoqda besh bo'ldi va keyin bu buyoqda o'n bo'ladi bu yoqda sakkiz bo'ladi bu yoqda mana o'n besh bo'ladi mana shu o'n beshimiz mana mana shu byoqda tushib qoladi ya'ni boshida mana bu array edi biz uni bitta shifting qilamiz shift shift qilganimizda shu mana bunaqa ko'rinishiga keladi Endi mana shuni 15 ni mana bunga joylashtirib qo'ysak bo'ladi bu o'sha erreyga errening ma'lum bir indeksiga ma'lum bir qiymatni joylashtirishning bir necha yo'li bor internetda qarab ko'rsangiz ham bo'ladi shunaqaylar borki oldimni oddiyroq şey, usulda ishlamoqchi bo'lsak oldin o'zim o'quvchilarga tushuntirardim yangi array ochardim yangi rrdan birma bir ko'a qilaikda o'sha indeksini kelgan paytda aynan mana shu indeksga mana bu qiymatni yozardikda qolganlariga bitta oldingisini yozib ketardik tushundigiz ya'ni yangi och uni birma bir yozib o'tir degan ishlarni qilardik hozir endi u nihoyatda kerak emas biz uni oddiyroq yanada soddaroq qilib o'sha shift amali bilan bajarib ketamiz ya'ni bitta oldingi bajarib ketamiz demak logikasini kelishdik logika logikali degan qo'shiq bor i esingizda xuddi shunaqa logikasini kelishib oldik endi shu logika asosida kodni yozishni boshlaymiz esingizda bo'lsa shu mana bu mavzuni boshida aytgandim bu data stra algoritmga aloqador edi bu ya'ni biroz qiyinroq bo'lishi mumkin ammo mana shuni maydalab shu sekin sekin sizlar bilan xudo xohlasa yozamiz va mana shu shift qilish bizni mana shu klassimizdagi eng qiyin metoddan bittasi ya'ni bugun va ertaga o'rganadigan shu logikamiz yozadigan metodimiz eng qiyin logika hisoblanadi va shuni chiroyli yozib olsak bo'ldi qolgani hammasi shuni ishlatamiz shuni chaqiramiz hammasi buni ishlatgan holda hammasi oson ketadi ma o'ziz hayron qolasiz ba'zi joylarda ba'zi metodlarda ikki qator uch qator kod yozamiz mana buni chaqirib qo'yamiz bo'ldi hammasi chikki puki bo'laveradi mana shuni chiroyli qib tushunib olsak bo'ldi tushundingiz ya'ni bir marta tirsabo'ldi keyin har doim hamma narsa chiki puki bo'lib ketaveradi va hokazo demak videoga layk like bosamiz kanalga a'zo bo'lish esingizdan chiqmasn va keyingi darsa sizlar bilan xudo xohlasa mana e, shu sal qiyinroq bo'lgan logikani tirsillatishni boshlaymiz demak keyingi darsda ko'rishguncha hayromon bo'ling va har doimidek dont your bn